Albatta ko'rsatmoqchiman. Eng zo'r kinolar, Sevgi seriali, Koreyalik kelin, Ayriliq kinolarini olgan eng taniqli rejissyor va ssenarist Durdona To'laganova, Durdona To'laganova, Durdona To'laganova, Durdona To'laganova. Durdona To'laganova. Man. Restoranga borishimiz kerak. Yo'q, ishim ko'p, topshirishim kerak bugun, Ilhom aka. Ey, ish tugamaydi. Men ham qanchadan qancha ishni tashlab kelyapman. Qani, tur o'rningdan, bo'la qol. Ha. Men yolg'on gapirgandim. Chunki sizni sevib qolgandim. Boyligingiz emas. Og'riqlarni aytmaganda yaxshiman. Chetroqda to'xtating, havo yetishmayapti. Oyi. Assalomu alaykum. Biza keldik. Rahmat. Qayerdasiz? Ha. Yo'q, hali kelmadingizmi? Ha, xo'p. Mana ssenariy yozishga kutubxonaga keldilar. Вообще chiroyli. Kutubxona. Chiroyli, Durdona opa. A? O, bayram qilishyapti уже. Qoldirmasdan ko'chada sudrab yuribman, oyoqlari ishib ketgan. Mana. Samolyotda. Chiqamiz. Uxlatmasdan chiqamiz. Yo'llarda olib yuribman. Chiqarib beraman. Durdona To'la. Va hammasi eshigini bekitibdi, kofe yo'q. Birinchi marta bunaqa narsa. Odamlarni tomosha qilishni ham yaxshi ko'radi Durdona opa Koreyaga kelsa. Hamma narsani yaxshi ko'radi. Ko'chalarni yaxshi ko'radi. Durdona To'laganovani man uqsiratib olib yuribman. Endi Seulni Kangnamiga keldik. Yana keyinga ketadi. Durdona To'laganova ham Xurshida Komilovadan farqi yo'q. Ko'rib yuraveradi.